Assalomu alaykum, do'stlar. Mana yana bir ishimiz GESda tugallanmoqda. Trubalar o'rnatilyapti. Xudo xohlasa, bu ishimiz ham juda ham go'zal shaklda tugallanyapti. Burchaklarini ham chiroyli burgan holatda bitkazib berganmiz. Ichkari taraflari ham bor. Общий kvadrati 80,5 kvadrat bo'ldi. 0,4 qalinlik tunukkada 125 ming so'mdan qilib berdik, hamma расход i ichida. Juda ham arzon, sifatli ish bo'lyapti. Kimga shunday mikrofon xizmatlari kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Sizni uyingizni ham shunday chiroyli ko'rinishda, tekis holda yakunlab beramiz. Yana qaytarib o'tamiz. Ayrim joylar mana bunday burchaklarini to'g'ri holda qo'yib ketadi. Biz chiroyli holda bukib, sifatli ish qilib berdik.